Allergiya. Bu sözünü eşitiş bilen köpçülüğünün hayaliga qichishish, aksirish kabi alomatlar keladi. Lekin uning qolgan belgilarchi? Bu haqida bilarmidingiz? Bugun sizlar bilan aynan mana shular haqida suhbatlashamiz. Assalomu alaykum aziz teletomoshabinlar. Yana Fayzli xonadoningiz mehmoni Yoshlar telekanalining men onaman ko'rsatuvi. Bugungi ko'rsatuvimiz mavzusi allergiya haqida bo'ladi. Bu mavzuga oid savollarga allergolog shifokor Ulug'bek aka Xolmatov javob beradilar. Assalomu alaykum Ulug'bek aka. Va alaykum assalom. Kelibsiz ko'rsatuvimizga. Rahmat taklifingiz uchun. Ulug'bek aka, allergiya haqida aytib bersangiz. O'zi bu nima, qanday kasallik? Allergiya endi hozirgi kunda terminidan boshlaydi. Allergiya bu organizmga tushayotgan yod moddalarni ta'siri. Ya'ni yod moddalar qanday ta'sir? Yod moddalarning nojo'ya ta'siri organizmni himoyasi sifatida bajariladi. Bu har xil turda bo'lishi mumkin. Teri holatida, yuqori nafas yo'llari orqali kirishi bo'lishi mumkin. Bularni endi turlari teri formasida, masalan, chaqaloqlarda masalan kuzatilishi mumkin. Terilarida atopik dermatitlar, toshmalar, terilarni quruqlashishi yoki krapivnitsa, manba eshak yemi deb qo'yishadi. Shu holatlari teri formalariga kiradi, kontakt, yaqinlik. Va yuqori nafas yo'llari nafas siqishi, g'ijillash, shunday chalish, bu ya'ni bronxial astmani turlari bor. Va burun bitishi, aksirish, ko'z qichishib, yoshlar shilliq qavatlarida ko'z, burun shilliq qavatlarida bo'ladigan allergik holatlar kuzatilishi mumkin. Allergiyani va dori allergiyalari bo'lishi mumkin. Hozirgi kunda dolzarb muammolardan shu. Demak, allergiya yuqorida aytib o'tganingizdek, bu tanamizga bo'lgan yod moddani tushishi ekanda. Va organizm himoyasi. Bu nasliy bo'lishi mumkin va orttirilgan bo'lishi mumkin, to'g'rimi? Albatta, ha. Nasliy moyillik bo'lishi mumkin agar ota-onasida, masalan, yoki otasida, yoki onasida ikkalasidan birida bo'lishi mumkin, yoki ikkalasida baravar kelishi mumkin. Ko'pincha allergiya anamnez yig'ganingizda, ota-onalar bilan suhbatlashganingizda, bolalaringizda allergiya holati sizlarda ham bo'lgan bo'lsa, ha, menda bahor, kuz oylarida burnim bitardi, aksirardi, ko'zim qichib yoshlanardi, yoki menda doriga allergiya bor, menga olmaga allergiya bor, chaqchuqqa allergiya bor, masalan, o'zi aytib beradi. Ular nasliy moyilligi tasdiqlanadi, yoki buvisida, yoki oyisida, yoki dodasida bo'lgan bo'lishi mumkin. Yoki hech kimda inkor qilishadi, lekin inkor qilinishi bilan ular balki o'zligisi yaxshi bilishmas va allergiyaligini, allergiya to'g'risida ma'lumotga ega bo'lmasligi mumkin. Shunday qilib, biz analizlar olganimizda, tekshirganimizda shu holatlarni aniqlashimiz mumkin. Endi farqi bo'lgan davolashda farqi bo'ladi bu allergiyani asosan. Allergiyani xuruj paytida biz simptomatik davolab beramiz, tavsiya beramiz va dieta parhez qildirtiramiz va davolaymiz. Lekin bola sog'lom bo'lib qaytgandan keyin yaxshi bo'lganda ana unda chuqurroq tekshiruvlar qilinadi va maxsus terapiyalar qilinadi. Maxsus tekshiruvlar qilinadi. Mana bular asosan allergik kasalliklarni tinch davrada qilamiz. Endi uni belgilari haqida yana kengroq aytsangiz. Xo'p, belgilari haqida keladigan bo'lsak, asosan bolalarda terida har xil qizil dog'lar paydo bo'lishi va qichishi, bolajonlar yuzi qizarishi, diatez deb qo'yishadi. Bu balki onasini sutiga, masalan, yoki onasi parhez qilmayotgan bo'lishi mumkin, emizadigan bo'lsa. Agar o'zi qo'shimcha sut, masalan, emadigan bo'lsa, kashala, u kashalani pediatr gastroenterolog bilan maslahatlashib, albatta, maxsus o'ziga tushadigan kashalani tanlab berish kerak, allergolog bilan, pediatr bilan maslahatlashib. Mana shular natijasida teridagi toshmalar o'zgarishi mumkin. Terida o'zgarish bo'ladi, bolalarda ko'pincha. Va bolalar ko'pincha xirillaydi, nafas siqishlari ham bo'lishi mumkin. Bu respirator o'zgarishlar bo'ladi. Albatta, pediatr allergologlarimiz bilan maslahat qilishimiz kerak, yuqori nafas yo'llarini tekshirish kerak. Bu yoshlikdan bo'ladigan holat. Burun bitishi, aksirishi yoki oq burnidan suv kelib qolishi mumkin. Bola faqatgina quruq yo'talib, suv kelib yurishi ham mumkin. Buni ham ko'pchilik e'tibor bermaydi bu narsaga. Kimga borishadi? Pediatrga borishadi, lorga borishadi, antibiotiklarni ichirishi boshlashadi. Dorilar ular keyinchalik nafas siqishiga olib kelishi mumkin dorilar. Shuning uchun maxsus tekshiruv qilgandan keyin, allergolog bilan suhbat qurgandan keyin, pediatr allergologga boringsa, albatta kechga qolmasdan allergologga murojaat qilishini tavsiya qilgan bo'lardim. Hozirgi kunda dunyo zamon rivojlanish davrida rivojlangan davlatlarda allergiyani haddan ziyod ko'p uchrayotganligi ko'rinib turibdi. Avvallari masalan 40% tashkil qilsa, hozir 50-60%gacha masalan aholi sonini ichida uchrab turganliklari ham kuzatib. Bu nimadan? Bu rivojlanish, sanoat rivojlanishi asosan, zavodlar qurilishi,
qurilishlar, mana bularni tarkibli changlar, sun'iy mahsulotlar, iste'mol qilishi, ota-ona polifabrikantlarni ko'payishi. Mana shu narsalar ham allergiyani rivojlanishi ko'paymoqda. Allergiyani ham darajalari bo'ladimi? Allergiyani darajasi bo'lmaydi. Allergiyani masalan agar rinit bo'ladigan bo'lsa, unda darajasi bo'lishi mumkin. Bronxial astma bo'lsa, daraja bosqichi bo'lishi mumkin. Lekin daraja deb bu bosqich aytamiz, chunki biz davolaganimizdan keyin allergiya bugun bor, ertaga yo'q bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun ularga daraja qo'yilmaydi, bosqich qo'yiladi. Demak, allergiya davolansa yo'q bo'lib ketadigan kasallik. Davosi bor. Bo'lib ketishi mumkin, davosi bor, mumkin. Allergiyani davolash tartibi mana eliminatsiya deyiladi, bu havo alishtirish masalan. Oddiy misolki siz mana hozir Toshkentda, O'zbekistonda yashab turibsiz. Siz masalan hozir chiqib zominga bordingiz Jizzaxga. Siz bu yerda burningiz bitib, aksirib, ko'zingiz qichishib yuribdi, nafasingiz sizmoqdi. Lekin siz zominga bordingiz, hech narsa alomat yo'q. Yo'qoldi alomat. Bu eliminatsiya davo, oddiy davo, dorilarsiz. Havo almashtirib qaytgandan keyin yana takrorlanishi mumkin. Qaytganda mumkin, demak. Mumkin, takrorlanishi mumkin. Demak, allergiyaga duch kelgan bemorlar ko'proq havo almashtirib turganlari maqbul. Albatta, davolash tartibida ichida kiradi. Havo alishtirish eliminatsionniy davo deyiladi. Dorilar vositasida davolash taktikasi bor. Oddiy ham el qator davolar, antigistaminlar shu dorilar va maxsus davolash turi bor allergiyani. Qanaqa bo'ladi u jarayon? U jarayon asosan tinch davrda allergiyasi bemori bezovta qilmayotgan paytda tekshiruv qilinadi va o'sha tekshiruv qilingan paytda maxsus terapiya o'tkaziladi. Maxsus tekshiruvdan keyin maxsus terapiya speslichenie deyiladi. Shu narsani qilamiz. Oddiy davolash taktikasi bu. Har doim shikoyatiga qarab tavsiyalar yozib beramiz va biz uni tinch davrga o'tkazib olib, keyin tekshiramiz. Endi hammani sharoitidan kelib chiqib va bu narsani davolashga masalan bemor aytishi mumkin, men bir oydan keyin boshqa shaharga ketaman, komandirovka orqali ishim yuzasidan deb aytishi mumkin yoki oilaviy sharoitidan ham ana shu narsalar ham bizaga masalan xalaqit qilish kerak emas davolashimizga, shu narsalarni bilib turishimiz kerak. Ulug'bekka bugungi ko'rsatuvimizga yana bir mehmonimizni taklif etganmiz. Keling, suhbatimizni ular bilan davom ettirsak. Albatta, keling. Marhamat. Azizlar, dasturimiz davom etadi. Xush kelibsiz. O'zingizni tanishtirsangiz. Mening ismim Sanobar, yoshim 24 da. Nima bezovta qilyapti sizni? Allergiya ko'pincha. Bezovta qiladi kuz, bahor oylarida. Allergiyani qanaqa turlari sizni bezovta qiladi? Kuz, bahor oylarida. Mana aniq aytib beryapsiz, qarang. Fasllik paytlar. Burunlarim achishib, qichishadi, ko'zlarim yoshlanadi, yo'tal to'xtovsiz keladi. Yarim soat davom etish mumkin yo'tal. Kunlab davom etish mumkin. Oylab. Tana harorati ko'tarilmaydi. Sizda boshqacha rang, videlenalik kelmaydi burunda. Oq rangli suyuqlik kelishi mumkin. Ko'zingiz faqat qichishadi, asosan aksirish. Mana qarang, shu narsa bizda hozir iqlimimizda bahor, kuz fasllarida o'simliklarni gullash vaqtiga keladi. O'simlik changi bo'lishi mumkin, o'simlik gulini changi bo'lishi mumkin, daraxt bo'lishi mumkin. Uy muhitini masalan allergiyalari bo'ladi. Uyda masalan hozir nima hamma sharoiti yaxshi, hamma remont qilgan toza uyda masalan saqlanishdan oldingi masalan holatlar yo'q masalan deylik. Shunda ham uy changi ko'p miqdorda uchrayapti hozir allergiyalar ichida. Mana shu narsa bizda allergologlarda mavsumiy allergiya deyiladi. Allergik rinit, allergik konyuktivit yoki polinoz deb aytiladi. Aynan erta bahordan boshlanadi, ya'ni erta kuzgacha. Bu paytda shu bemorlar shu shikoyatlar beradi. Agar shu shikoyatlarni vaqtida bartaraf qilmasak, mana hozir bular kamida necha yildan beri bo'lib turibdi sizda? 4 yildan oshdi. 4 yildan oshdi mana. 4 yil mobaynida siz allergologga murojaat qilganmisiz? Yo'q, murojaat qilmaganman. Lorlarga murojaat qilgan bo'lsangiz, tanish vrachlaringizga va allergiyaga qarshi dorilar ichib ko'pincha shunaqa o'tkazgansiz. Chunki vaqti-vaqti bilan dorilar ichganingizdan keyin allergiyaga qarshi to'xtashi mumkin, lekin bu simptom emas. Kasallikni davolab qo'ya olmaydi. Shuning uchun buni maxsus terapiyasi bor. Biz bunday bemorlarga nima deb aytamiz? Biz asosan kuz, qish oylarida keling, biz maxsus allergiya probalar qo'yamiz, qo'l ostida testlar o'tkazamiz, analizlarni olamiz laboratoriyaning. Mana shu analizlarni javobiga qarab turib biz maxsus allergik terapiya qilamiz va sizni bundan xalos qila olamiz. Albatta allergologga murojaat qilishingizni allergiyangiz tinch davrida
tavsiye qilamiz. Ulug'bek aka, allergiyani turlari juda ham ko'p ekan-a, bilishim bo'yicha. Endi allergiyani o'zi asosan dermatorespirator kasalligi deyiladi. Bu allergiya o'zi ham terida namoyon bo'ladi, ham nafas yo'llarida, yuqori va pastki nafas yo'llarida bo'ladi. Endi allergiyani nafas yo'llariga kiradigan bo'lsak, masalan mana ko'z sohasida shilliq qavatlar qayerda joylashgan bo'lsa, burun shilliq qavatlari, og'iz shilliq qavatlari va nafas yo'llarida. Mana singlimiz aytganlaridek, burundan bitish, aksirish, ko'z qichib yoshlanishi, nafas siqishi, qansirash, g'ijillash bular hammasi ketma-ketlik darajada boshlanib keladi. Birdaniga kelib qolishi kamdan kam holatda uchraydi. Chunki bu narsa nimaga? Nasliy moyillik kuzatiladi ko'pincha allergiyada. Allergik rinit, allergik konyuktivit, ko'z shilliq qavatiniki, bronxial astma, hatto hozir ko'p uchrab turibdi bu narsa. Sababi mana vaqtida davolanmaslik, allergik rinitni davolanmaslik. Endi teri kasalliklariga atopik dermatik chaqaloqlardan, yosh bolalardan boshlaydi. Bunga ota-onalarimiz ko'p e'tibor bermaydi. Tez tuzalib ketadi, yaxshi bo'lib qoldi, dietaga bog'liq deb aytiladi. To'g'ri, dietaga qanaqadir miqdorda bog'liq bo'lishi mumkin, lekin aslida albatta dermatolog, pediatr, allergolog bilan maslahat qilinadi. Atopik dermatit bu bronxial astmagacha olib keladi. Yoshlikda masalan atopik dermatiti bo'lgan bo'lsa, keyinchalik burun polinoz bo'lishi mumkin, keyinchalik bronxial astma bilan olib kelishi mumkin va dori allergiyasi bilan achinarlisi olib keladi. Chunki bizda eng muammoli bu allergologlar ichida dori allergiyasi, hozirgi kunda dorilantirlar ko'paygan uchun dori allergiyasi haddan ziyod ko'p uchramoqda. Avvallari ham uchragan, bu birdaniga ham uchrab qolmaydi. Bunga sababchi mana aytayapman, hammasida mana shu nafas yo'llarini allergik kasalliklari natijasida kelib chiqadi. Allergiya bu og'ir holatlargacha sindrom masalan Lyella, Steven Johnson, toksikodermiya mana og'ir shu holatlarga. Chunki bular asosan jonlantirish bo'limlarida davolaniladi. Hattoki o'lim bilan tugashi ham mumkin. Dori allergiyasini shu sababli qo'rqamiz. Men yaqinimda ham bir tanishimda ham shu holatni eshitgandim. Shifokor bir dori vositasini yozgan qabul qilishga va uni antibiotik deb adashmasam qabul qilish jarayonida u insonga reaksiya berib yuborgan, ya'ni tashqi qiyofasiga toshmalar toshish bilan namoyon bo'lgan. Shunda bu doridaligini darhol bilishmagan. Keyin bilishsa bu mana shu antibiotik dorilardan ekan. Siz bu haqida men maslahat bera olasiz. Hozirgi kunda ko'p insonlar shifokor maslahatisiz ham antibiotiklar qabul qilyapti. Bu birinchisi. Ikkinchisi shundayki, antibiotiklar turlari ko'payib ketgan. Antibiotiklarni guruhlari bor. Immunna allergiya beruvchi guruhlar juda ham haddan ziyod ko'p. Umuman bermaydigan guruhlari yo'q-ku, lekin o'sha insonga individual yondashiladi endi bu. O'sha insonda shu guruh antibiotikka allergiyasi bo'lsa, uni biz test qilib aniqlaymiz. Masalan, tabletka formasi bor. Masalan, inyeksionli formasi bor, ampulli. Masalan, flakonda kapilli masalan inyeksionli formasi bor. Yoki antibiotik mazlar bor, mahalliy allergiya berishi mumkin. Ana bu narsalarni hisobga olinadida, albatta allergolog bilan masalan, uni allergiyasi bo'lgan bo'lsa, biroq masalan, oziq-ovqatga bo'lishi mumkin. Yoki changga, yoki gulga boy ketganmiz, yoki hayvonlarning terisini changga. Hattoki mevalarga ham bo'lsin. Hattoki mevalarga, mevalar mana shu narsalardan ham aniqlaysiz. Masalan, mana sitrus mevalarga allergiyasi bo'ladigan bo'lsa, antibiotiklarni qo'llash masalan ehtiyot chora, ehtiyotlik bilan proba qo'yib, hattoki probadan keyin ham kech allergiya berishi mumkin. Allergiyani aniqlash bu juda ham qiyin narsa. Allergolog shifokori bo'lish kerak. Masalan, ichki terapevt vrachlarimiz, otolaringologlarimiz masalan, yoki boshqalar antibiotik berishadi va undan so'rashadi bemordan. Allergiyasi yo'qmi? Allergiyasi yo'q bemorning. Bizani allergiyada aspirin yoki astma degan diagnozimiz ham bor. Bunda bemorda burun bitadi, burundan suv keladi, aksiradi va shu holatda nafas siqadi, g'ijilliydi, yo'taladi va doriga allergiyasi bo'ladi. Mana bu astmatik triada deyilardi avvallari, hozir ham bor. Demak, doriga allergiyalarni faqat test orqali bilish mumkinmi? Test orqali yoki masalan tabletkasini bermoqchisiz. Tabletkasini qanday qilib proba qilish? Hattoki hozir qon analiz olib ham aniqlashyapti. Shunaqa rivojlangan, hozir masalan allergologiya markazi bor, masalan O'zbekiston Respublikasida shu yerda laboratoriyasida tekshirilyapti. Masalan qon orqali ham aniqlansa bo'ladi. Va eng aniq va tabletkani yoki sublingual til ostiga qo'yiladi. Lekin shunda ham bemorga 2-3 sutkagacha u dorini berib turilmaydi. Birinchi kuzatiladi. Kichkina, kichik miqdordan boshlanadi. Kichik miqdordan hammasi. Masalan,
bitta tabletkani 8 dan birini berishimiz mumkin. Ma'lum muddat ichida. Faqat bu kuchli allergiyaga moyilligi kuchli bo'lgan dorilarni aytayapsiz-ku hozir, to'g'rimi? Kuchli dorilar nima? Og'riq qoldiruvchilar, vitaminlar, antibiotik gruppalari va pirazolon unumlari masalan. Mana shular kiradi. Buni ko'p shifokorlarimiz biladi. Bu aytayapman-ku, teri formasida berishi mumkin, nafas siqish berishi mumkin. Shok holati bo'ladi. Hatto anafilaktik shok, davleniya tushib ketadi, qon bosimi, bemor bilmaydi. Hech qanday toshma yo'q, hech qanday nafas siqish yo'q, lekin qon bosimi tushib ketadi. Yashirin davrga ketadi, ha. Uni masalan tibbiy o'quvi yo'q inson bo'lsa tushunmaydi buni. Shuning uchun darhol 103 ga telefon qilib, maslahat olib, keyingi etapni davom ettirish kerak, hattoki boshida xato qilgan bo'lsa ham. Shuning uchun dorilarni shifokor nazoratida deb aytardim. Men bo'lganimda retseptni ham shifokor nazorati bilan berilsa yaxshi bo'ladi. Chunki nimaga u shifokor retseptni yozishidan oldin balki u bilan allergik suhbat qurgan bo'lishi mumkin. Anamiz yig'gan bo'lishi mumkin. Aptekaga beryapti, aptekachi o'rniga zamenitib bersa, boshqa o'zga u to'g'ri kelmay qolishi mumkin. Yana allergiya deganda shunchaki qichishish, aksirish kabi burun qichishish hattoki holatlarini ham tushunadi ko'pchilik. Buni sabablari nimada? Bu rostdan ham allergiyani belgilarimi yoki balki boshlanish belgisidir? Boshqa kasalliklardan ham bu simptom bo'lishi mumkin. Faqatgina allergiyada emas. Allergiyada allergolog shifokor albatta bemor bilan suhbat quradi. Allergiya allergologlarni shunday holat borki, boshqa shifokorlardan farqi suhbati. Aytdimki, hozir men singlimizga tushuntirib berdim. Bizi balki hech qanday anamnez yig'ib turib laboratoriya tekshiruvi qilmasdan qish kuz oyiga masalan qo'yishimiz mumkin laboratoriya tekshiruvlarini. Ungacha bemor kutib o'tirmaydi-ku. Yo'q, shu bemorni shikoyati so'raladi, rinoskopiya tekshiruvi qilinadi. Tekshiruv apparatlarimiz bor, spirografiya qilinadi, suhbati olinadi masalan, anamnez yig'iladi. Burun bitdimi? Burundan suv keldimi? Aksirdimi bemor? Ketma-ket. Endi qarang. Oddiy hozirgi sezon nima? Grip sezoni, ORV sezoni. Unda ham aksiradi, unda ham oq rangli suv keladi. Farqi temperatura bo'ladi. Allergiyada temperatura bo'lmaydi. Og'riq bo'lmaydi. Allergiyada ketma-ket aksirish, oddiy suv kelishi, tomoq tanlini qichishi, mana bu allergiyaga xos. Lekin griplarda boshqa, yoki rinareyalarda, yoki rinosinusitlarda, lor vrachlarimizning kasalliklarida ularda suvni rangi o'zgaradi, sariq, yashil kelishi mumkin. Bemordan so'rang, siz avvallari allergiya bilan kelsan, yo'q, allergiya bo'lmagan. Siz tez shamollaysizmi? Shunday holat. Men tez-tez shamollayman. Lekin menda tana harorati ko'tarilishi bilan bo'ladi. Sana unda u boshqa gap. Endi tana harorati ko'tarilmagandan keyin albatta biz allergiyani tekshirishimiz yoki umumiy qon analizi olib ham oddiy bilsak bo'ladi, lekin maxsus tekshiruvni kuz-qish oylariga qoldiramiz. Masalan, menda ko'pincha zax holatlarda, zax joylarda yoki bo'lmasa salqin havoli bo'ladi, bu havolarimiz salqin bo'ladi. Ayniqsa ertalab qichishlar tomog'imda, hattoki quloq sohalarida ham qichishlar bo'ladi. Men ham buni masalan allergiya deb hisobladim. Allergiya paydo bo'ldi shekil menda deb. Bu allergiyami? Endi allergiyani gripkovi foni bo'ladi, zamburug'simon foni bo'ladi. Shunday shikoyatlar bo'ladi bemorlarda, asosan yomg'ir yog'ib o'tganda, siz aytgandek zax joylarda. Masalan, biz shu sababli allergiyani aniqlab berishimiz uchun oddiygina umumiy qon analizi olib, sizni ko'ruvdan o'tkazganimizdan keyin biz bilsak bo'ladi. Agar sizning qon tarkibingizda umumiy qon analizida masalan ko'tariladi eozinofil immunoglobulinga degan tekshiruv ba'zilarda chiqmaydi, unday ham lojniy allergiyalar bo'ladi, soxta allergiya deymiz biz. Allergiyaga qarshi dori berganimizdan keyin agar sizda shu shikoyatlar kamayadigan bo'lsa, masalan, tekshira olmadik. Antigistamin dori berdik. Agar sizda shikoyatlar kamayadigan bo'lsa, bu allergiyaga xos bo'ladi. Chunki allergiyaga xos dorilarni ichida antibiotik emas, og'riq qoldiruvchi emas, vitamin emas, gormon emas, masalan, oddiy qichishni bosuvchi, o'sha bloklab qo'yadigan gistaminlarni antigistaminlar hisoblanadi. Agar shu yordam bersa, bo'lmasam, aytolmayman-ku. Yana analiz olganimizda gripokka agar podozreniya qiladigan bo'lsak, bunday shikoyatlar ko'pincha gripkovi fon deb bo'ladi. Siz aytayotganingiz, u asosan kuz va bahor oylariga to'g'ri keladi yoki qish oylariga ham to'g'ri kelishi mumkin. Demak, allergiya faqat bahor kuz emas, qishda ham davom etishi mumkin ekan. Albatta, xalada qishki allergiya bo'ladi. Bo'ladi. Sovuqqa allergiyalar bo'ladi. Sovuqqa ham bo'ladi. Proba qo'yamiz unga, muz
Oddiy muzchani olib qo'ysiz, shu qism qizarib chiqishi mumkin. Masalan, sovuq havoga tushsa, badaniga toshma toshishi mumkin. Nega men boya dermatorespirator dedim? Sababi teri namoyon bo'lishi mumkin, allergen fonda toshmalar qizarib ketadi. Hech ahamiyat berganmiz, ko'chada yurgan sovuqda qizarib ketadi ba'zi bir insonlar. Ko'rganmiz, burunlari yuzlari qizargan. Issiqqa kirishi bilan har bir narsa o'tib ketib qoladi. Demak, u ham allergiya. Ham allergiya, chunki organizm allergiya shunda etgan, deb yod moddalarni organizmga kirishi va lekin kirganda organizmni allergiya himoyasi, lekin himoya noto'g'ri himoya bu. Bu kasallik kirmaydi, bu noto'g'ri organizmni himoyasi hisoblanadi. Hozir siz maxsus terapiyalarni etdingiz, ularda davolanib turib, u sharoitida gormonlar, burunlarga aerozol sepishlar, u gormon emasmi, u zarari yo'qmi? Xo'p, sizga maxsus terapiyani etganimning sababi maxsus terapiya asosan qish kuz oylarida o'simliklarni o'smaydigan, changi chiqmaydigan paytida biz qo'lingizga proba qo'yamiz. Va u probadan so'ng sizga nimaga sezuvchanlik chiqqan bo'lsa, biz shunga maxsus terapiya yasab beramiz. Va siz uni 2 oy, 3 oy tagida til ostiga tomizadigan tabletkali formasi, inyeksionli formasi olinadi uzoq muddat 2 oy, 3 oy davomida kasalligingiz boshlanguncha biz qilib qo'yamiz uni. Bu birinchisi. Agar siz shu narsani olmasangiz, allergik rinitingiz kuchayib borsa yildan yilga, sizda nafas chiqishi bilan xil astma bo'lishi mumkin. Bronxial astmaga olib kelishi mumkin va bronxial astmada siz aerozollardan foydalanmoqchiman. Deysiz, aerozollarni yozadi. Allergolog shifokor yoki pulmonolog yozadi. Shuni tarkibidagi gormonni so'rayapsiz. Endi mahalliy ta'sir qiluvchi. Shu narsani albatta men aholiga aytib o'tgan bo'lardim. Aerozollar mahalliy ta'sir qilgandan so'ng uni ziyoni kam bo'ladi. Bu ustida olimlar juda ko'p uzoq muddatlardan beri ishlangan. Mahalliy aerozol sepildi, mahalliy gormonli spreylar burunga sepildi yoki gormonalli mazla surildi. Buni tabletka emas gormon. Ha, inyeksionli gormon emas, ichkariga surilmaydi. Buni mahalliy shu retsept nafas yo'llar retseptorlarini ta'sirlab, shuni ishini oshiradi. O'shaning uchun ular adrenalin retsepti, nafas siquvchi, nafas ochuvchi silliq mushaklarni ishini o'zgartiradi. Shu sababli agar siz uzoq muddat ham aerozollar sepsangiz, unga qaramlik kelib chiqmaydi. Siz tabletka inyeksiyadan qutulasiz. Sizni organizm ziyon ko'rmaydi. Siz masalan, mana ayollar nimani yomon ko'radi? Semirishni yomon ko'radi. Yoki ishtaham ochilib ketdimi, o'zgardim, gormonning ta'siridan bu. Ana o'sha gormonlarga yetib bormaysiz, mahalliy ta'sir hisobiga, sepganingiz hisobiga sizda ziyoni bo'lmaydi. U ham balki o'sha sezon paytida, fasl paytida ishlatarsiz. Endi buni holatini biz maxsus apparatlarimiz bor, spirograf degan apparatlarimiz, siz uni ko'rib, sizga qandaysi to'g'ri keladi, balki gormonallik, balki gormonsiz o'zi ta'sir qiluvchi nafas yo'lini yengil qisqa muddatga ochuvchisi, uzoq muddatga ochuvchisi qo'shilgani, uni kombinatsiyonli ochuvchi, davolovchi, masalan, shundaysini belgilab berishimiz mumkin. Shunday qilib, aerozollarga gormon bo'lgan taqdirda mahalliy ta'sir qiluvchilar sizga ziyon keltirmaydi. Ulug'bek aka, ekran qarshisida bizni ko'rib o'tirgan yosh onajonlarimiz uchun qanday maslahat bera olasiz? Mana shu allergiyani oldini olish borasida. Hozirgi kunda to'g'risi achinarlisi polifabrikat moddalarini haddan ziyod ko'p chiqishi, mana chipslar, kereshkilar yoki shirinliklarni haddan ziyod. To'g'ri, hamma bolasi uchun ishlaydi. Ko'chadan kelayotganda shirinlik olib kelib, farzandini quvonchini ko'rgisi keladi, albatta. Shu narsalar uchun shuni berib turib, biz o'z-o'zi bolamizni kasal qilayotganimizni bilmaymiz. Mana shular orqali, ya'ni kasalliklar kelib chiqadi. Kasalliklar ichaklarning buzilishi natijasida ko'p kasalliklar kelib chiqadi bolalarda, vitamin yetishmasligi, har xil qon tomir kasalliklari kelib chiqadi va allergiyani turlari ko'paymoqda. Men aytgan bo'lardimki, har doim ota-onalarga tabiiy mana uy sharoitida qilingan ovqatlarni yedirish, fast foodlardan ko'ra qo'l mevalarini ko'proq iste'mol qildirish, albatta yuvib, po'stini artib, haddan ziyod ko'p emas, har bir narsani me'yori yaxshi. Allergiyada asosan kelib chiqadigan narsa me'yorni oshirish. Rahmat kattakon ikkalangizga ham ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingiz uchun. O'ylaymanki, bizni ko'rib o'tirgan onajonlarimiz bugun allergiya kasalligini oldini olish, uni davolash choralari haqida, umuman bu kasallik haqida yanada ko'proq ma'lumotga ega bo'ldilar. Aziz ayollar, sizning salomatligingiz
eng birinchi o'rinda turadigan jarayondir. Chunki sizdan sog'lom farzand dunyoga keladi, sog'lom farzand esa bu bizning kelajagimizdir. Kelgusi ko'rsatuvlarimizni ham kuzatib boring. Hozircha xayr, omon bo'ling.